Assalomu alaykum, hurmatli chorra hovuz obunachilari. Toshkent viloyati Qibray tuman madaniyatida joylashgan fermamizda sizlarga reklama sifatida obzor qilib beramiz. O'rtoqlar, qiziqqanlar mana sigirni oldi orqasini olib necha chiqqoniga tuqqan bolasi nimaligini aytib ketamiz. Narxlari 22 milliondan 29 million kami bor o'rtoqlar. 29 million degan bilan savdosini sizlar qilasizlar. Bir sin so'rashga haqqingiz bor. To'g'rimi? Narxini bular chiqarsa obunachilar. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisasi tugmachasini bosib obuna bo'lib qolishni unutmanglar. Xudo xolasa sizlarga va'da beraman, ertaga rekord sigirlarni olib chiqib, ko'chada aylantirib olib berishga imkon qadar yoritib berishiga harakat qilamiz. Chorra House kanalini rivojlantirish uchun kanalimizni podpisatsiya qilib, kanallarga tarqatishlarni o'rtoqlar iltimos qilib so'rardik. Kanalimiz mehmonlari obzatni ichidan chiqmasa obuna bo'lish mana ekranda ko'rinib turgan sigirimizni ikkinchi qorini tuqqan. Birinchisi deb bu. Birinchi qorini tuqqan necha litr suti bor? 25 ta sut beryapti hozir. 25 ta suti bor. Bolasi urg'ochi, ani qizil oldi shuni boradi. Yo'q. Красный пёстрый tug'ibdi. Xudo xolasa urug'i nima qo'yilgan bo'lishi mumkin. Galishni frisikini qo'ygan. Narxi 20 27,5 million o'rtoqlar kami bor. Mana navbatdagi sigirimiz jussasi ham unga nisbatan kichkina. Necha ishxona tuqqan bu? Bu ikkinchisi. Bebolami yo bolasi bormi? Bolasi bor, bolasi erkak. Necha pul bolasi? Bolasi 20 kunlik. 21 million? Yo, 20 kunlik bo'ldi bolasi. Ha, bolasi 20 kunlik bo'ldi. Necha litr suti bor? 26 ta suti bor. Sinab olish. Ha, ikki mahal kelsa beramiz. Faqat sizlarga hozir sog'in sigirlarni ko'rsatib beramiz. Lekin brilliant sementalli ham bor, tug'ishni boshladi o'rtoqlar. Bemalol ko'rasizlar. Buni necha million kam bor? 27 kam. 27 million kam bor o'rtoqlar. Mana navbatdagi bu sigirchi. Bu suti ham bor, 20 ta. Mana o'rtoqlar bu qanaqa bu? Bu qalishdi. Qalishni frisda shoxlisi ekan-a? Shoxlisi. Buni narxi nech bor? Bu bebolada. Buzoq qo'shib. Bebolami. Necha litr suti bor? 16 ta suti bor. A bu ehson sifatida ketadi. Narxini aytish shart emas. Mav tug'dimi tug'mani? Tug'di. Bolasi urg'och. Qizilmi buni ham bolasi? Yo, buni qora bola tug'di. Bu shu yerda tug'ilib ketgan. Men shu yerda tug'ilib katta bo'lgan bu Красный пёстрый semental urib tashlaganmi? Chatishgan variant. Mana Metis o'rtoqlar. O'zbekistonga kelib tug'ilib sigir bo'lgan. Bolasi urg'ochi? Bolasi urg'ochi. Necha litr suti bor buni? Hozir 20 ta beryapti. Narxi? 23,5 buni kami bor. O'rtoqlar bizga aytib berayotgan narx qo'yayotgan sigirlarimizni skrinshot qilib tashlab bersanglar, yanada oydinlik kiritamiz. Uydan ko'chaga chiqib ovora bo'lmaysizlar. Bizi nomerlarni eslatib o'tamiz. 93-li bilan 002-57-57 raqamiga telegram ochilgan. 88-li bilan 657-57-57 raqamida ham telegramlarim ochilgan, ishlayapti. Screenshot qilib tashlab bersanglar bo'ldi. Maqsadimiz, niyatimiz faqat olgan sigiringlardan baraka topsanglar bo'ldi. Bizani xizmat haqqimizni fermer akalarimizni o'zi oylik sifatida to'lab qo'ygan. Xizmatimiz bepul. Bemalol aloqaga chiqib so'rasizlar mumkin. Uni bo'yini ham kerak bo'lsa sizlarga olib beramiz. Uzunligini ham, sutini qancha, nima bo'lgan, nima voqealarni eslatib o'tamiz. Bu lichniy edi. Sog'inlarni olayapsizmi? Faqat sog'inlarni olamiz. Bo'pti, ketdi. Bo'lmasa buni ham uzib ketamiz. Birinchi qorin ham. Bolasi bu. Bolasi erkak. Birinchi qorin, Galisney Fris. Ve onların kanında kim tuğulu yani? Şöyle tuğulu yani. Ne için bu bunun hakkı? 24 kama var. 24 milyon. Bolası erkek. Kama var. Ortada 24 milyon öte gelmene eslat otamızı 24 milyon gibi bitmeyiz. Şu yaz. Bana bolası bu kaçı. Ama ne diyor şimdi kadar. Karnı da uyar. Mamın ısı için. Bu en birinci karnı. Bu en birinci karnı. Neyimiz de hakikaten neyimiz? Neymiş ha bu? O yolda kanun edilip tuğul ne var yani? Ben Uzbekistan'da tuğulup.
Gap yo'l ekan, orqalanib kelishgan. Necha litr suti bor uni? Bu yetik bo'g'ozchi. Bu qator yetik bo'g'ozlar. Bo'g'ozga o'tdi-ga. Narxlari necha bo'ladi? 25 ham. 25 ham, kamim bor-a? Nechinchi qoringa bo'g'oz? Birinchi qoringa bo'g'oz. Mana olgan odam baraka topadigan sigirlar, oyoqlariga e'tibor berib, chashkalarini ham ko'rishingiz mumkin. Hech qanaqa mana yassilangan joyi yo'q. O'zini tabiiy oyog'ida turibdi. Lash quloqda belkasi ham yo'q, to'g'ri? Bu G Germaniya. Bu o'zi kelgan. Nechinchi qoringa bo'g'oz bu? Bu ikkinchisiga. Yetib bo'g'oz. Ikkinchisiga yetib bo'g'oz 35 litr suti bor-a? Sut beradi, bo'g'oz bo'g'oz aka. Hozir bo'g'ozlik bilaman. Nechinchi qoringa bu? Ikkinchisiga 30 ta tizib berish aniq. Birinchi qoringa 30 dan baland. Biz soqqanmizda. 6 oylik bo'g'oziga 20 litr soqqanmiz. 6 oylikda? 6 oylik bo'g'oz. O'rtada bevoro kelib, viper juda ham ko'p, zagon to'la sigir, ertaga sigirlarni 4 ta 5 ta zagondan tashqariga olib chiqib, bizga ko'rsatib beramiz. Buni narxi 28,5. 28,5 kami bor. Agar haqiqatan ham mana uzoqlashtirib olamiz, o'zimiz uzoqlashtiramiz, lekin o'ta gigant, bo'ylari ham kelishgan. Biri 60 dan xiyol baland. U degani sigir balaligi. O'zi ko'p sigir, biri 40, biri 30 bo'ladi, biri 60lik katta variant. 28,5 milliondan kami bor. Eslatib o'tamiz, 4 ta 5 ta sigir oladiganlar quyu suyu ichida 25-25,5 dan aylanishi mumkin. Sigir tanlashidagi qarab narx chiqadi. Bularning ichida arzon olinganlari ham bor. Bu necha pul? 29 aka. Bu 35 tildan tepa beradi. Sasoklari ham zo'r. Ikkinchi qorim, uchinchi qorim. Uchinchisiga. Uchinchisiga bo'g'oz. Mana o'rtada. Gap yo'lagi. 29 million kami bor. Etilayotgan summalari bemalol sudalashishi mumkin. Sigir ko'p. To'rtta sigirni boylab, palonchi narx, pistonchi narx deb borganingizda narxini o'zgartirib qo'yadigan olib sotar akalarimiz, ukalarimiz diqqatiga narxini o'zgartirmanglar, chunki ko'p insonlar jalba qiladi, etilgan summadan keragidan ko'pini so'rashyapti. Biz mana shu sigirga men 100% javob beraman. 29 million bo'lsa, sodalasiz 27,5-28 ga ham bitadi. Tabiga qala, xo'jayinimiz nasrining zo'r bo'lsa, bob baraka 26,5 ga ham shuna 5 tasha yuboradi. Bizda sigir keldiga juda ham ko'p o'rtalar. O'zi shovqin yo'q, avon qushlari xudoga shukr ku usuli tufayli mana bitta sigir qolibdi. Qishda rosa qiynaldik. Bu sigirimiz tuqqanmi? Bu ham 3-chi qorni tuqqan, bolasi urg'ochi. Hoy, oxirida o'tganmiz kerak. Shu. Urg'ochi. Buni bolasi onasi qani? Buni onasi nima bitta? Bola bolasi o'rtalar. Bolasi ham sog'lom. Vaqtida. Ha, tiba-tiba, voy chiroyli ekan. Mana. Olsangiz mana. Necha litr suti bor buni? Buni 26 ta og'izda beryapti. Hozir kunda? Bugun tuqqan og'izini sog'ib tibagimizga qilib. Bo'ldi. Bugun 4-chi kun, 3-chi kun. 3-chi kun? 3-chi kun. Keyin kelib bemalol masalan ertaga kelgan odamga sog'ib bemalol sog'ini ko'rsatib beramiz. Ko'rsatamiz. Yetti nafar bemalol. Nechinchi qorin tuqqanmi? 3-chi suti. Tanjoni sog' ha? Yirishiga tekshiryapti. Kelib. Mana o'rtalib bemalol kelib tekshirib olishinglarga Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan rekord nomini faoliyatini ko'rsatib turgan firmamizdan sinab olasizmi, tekshirib olasizmi? Qayerdan olishingizdan qat'iy nazar, qaysi firmani qo'liga tushishingizdan qat'iy nazar, og'izga aytilgan gapiga ishonmanglar o'rtalar. Atvet beradiganlar juda kam hozirgi kunda. Masalan, men og'zimdan chiqqan gapimga javob beraman. Mana shu ham Germaniya, Nil, Gollandiya. Nemis. Nechinchi qorin bu? 3-chisi. 3-chi qorin. 3-chi qorin, 3-chi qorin deymiz. Aldanmiz. Molni mana ko'rib turibsiz. Ekranda bor molni kelganingizda ham ko'rasizlar o'rtalar. Lekin viper ko'p. Bir hisoblaganda 100 ta 100 tadan oshiq, ha? 100 tadan oshiq. Chiqadi bemalol. Zagonlarni qo'shib hisoblasa 100 tadan ancha oshiq. Ha. Hozir kelgan partiya ham bor. Mana o'rtalar. Ey, sutlari. Qarang. Eng ko'p beradigani qanaqa? Xudo xolisa mana shularchi oldingi qorinda 40 litr sut berganda. Mana shu sigir oldingi qorinda 40 litr sut bergan.
Şimdi hamasının aldığın karını bilmemiz, kildi gitti, o manşalar bilemez de. Narı hazır, onu aldığın karını bilmeyen, ha verip durmayan 26 daha hızlı. Ortada, islat ortamıza 20 litrede, 20 litrede, az bir tas geldi, 60 litrede gelene kattı. Öyle narı bitti, ortamıza. Az üye bitki yap kursağımıza, 60 litre verirken sigillerimiz hem geldi. Neçe aylığı bu gazı ile? Yutup, bu narkı ne çıpır etmedi ki? 30, gelden bu. 30 milyon? Kamın var. Bana gelden çıkmaz. Dastavki kadar mısın? Dastavki hizmetleri hem var. Bunun kulağı G, Vita'dan çıkan. Fakat üstü yönelişi. Ki onu sordarsan üstüye gelip sorarışıyla anakı kalıcı, sordarışıyla mümkün. Bu ceyni uzunlarımdan şu sigarı. Bu sigar manuçta toy tipiye satılır. Bu sigar aladığı ondan uzat değil mi? Ana ortada bugün geldi mi yok? Ya. Tukam tukma gel mi? Yitim bu hazır. Narkı? 29 gel mi? Ana ortada hazır kırp geldi. Hala pardos kurmayın ya. Bu sigarımız ana satken adam. Hiç iş karın ya dedi. Üçüncüsü dedi. Bazı üçüncüsü geldi. Üçüncüsü geldi işte. Lekin iki üç karınca vaş seriyozun süt veriyor. 60 litrede vahim akıl işte. Bize eğer yağ kutarken adam ya 40 litre üstü ki bir işimiz mümkün. Osları hem tipaları hem zor ortada. Mazakalı yatıştanını dem olayıp kursuz kurup ertege ertelep tikşir olayıp alakı hiç çıksaydı hem uğradı. Benim yakında geldi. Benim YouTube oğaz. Benim sütke polo. Birinci kolum. Birinci kolum. Uy maalesef. Ne çıkıyor eşit bu oldu mu? Tur kireyim mi altı kireyim mi? Çin'i aç görmem. Lekin birinci kolum da hazır geldi değil mi? Çin'i aç görürken üstü tutmadı. Aç görmem lan. Aç derim mi? Hadi. Tohta az. Korkutu armayın bu. Hamalesi var. Bana ortada. Azı. Mamayam yakında geldi. Pardası korma gene ortada. Üstüden malum. Üstüden. Bu da sigir bizden firma ne? Mana sigirle. Sigirle gene unut koydum ortada. Mana. Yalkılıyız. Gördün mü? Yalkılı. Bu da has geldi mana. Hadi pardası korma gene. Bu da narkı şu 27-28'de ortasında gelip sudalasıyla ondan arzanı biter. Hani satılırken var ya, semitallerimiz. Bu da halası. Doğran ekemizden Allah hem işe kervanları giyem, hanadalları giyem, rızkı berekelerini bütün kıp Allah'ın versin, berekatlı yıksın işlerini. Hani boşlayan işlerini hemen hayırlı olsun. Yakşı niyetimine kemitallerde öz fikirlerden kaldırken ile de şu video devamında ne mekemçiliği olsa ben aldığına uzun sorayım. Ben şu sigillerimizi Samarqandga sotilgan 15 günün içinde bog berish şartı bilan orada tug'ib qolsa u insonning lotereyasi yutug'i 26,5 milliondan sotilgan sementali kimga mana bunaqa sifatli tayyor ostini zo'r soladigan sigirlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana tug'gan variantlari ham bor. Avstriyski, Germaniya, Chexiya 3 xil davlatdagi sigirlarimiz bor. Bu firmadan olgan odam ko'p baraka topib rahmat deb ketgan. To'g'ri, narxi ko'chaga nisbatan 1 million yoki 1.5 million qimmatdir, lekin zamini bor, eslatib o'tamiz. Telefon qilganda ko'tariladi bu firmaga qo'yilgan raqamlar. Chunki bu istijon bilib bo'lmaydi-da, bu mol. Molga gara deb javob deyishadi. Narxi masalan shu necha million? Sayfada yotgan. Lapsu 26,5 milyon satılgan. Satılgan ha? Vakit bir şartı bilen. Ben kanayım, biz 26,5 milyon da çıkaramız şunu. Erteki uzlardan uzlar kurup geledi videoya. Simitaller narkı 26,5 milyona çıkardı. Bize, sen 28'den kamı var, ut veremez, oyun bölelim umuydu mu? Yani bunlar satılgan, keyin bir dakika. Ya, o da umumu. Ya. Bana bir kız cahilede kurası, ki gen... Satılgan da buldu, bereke bu ama berekeden ki ne yapıyor? Adam, adamla gibi et attı mesela ben sigir. Gidemi turi gine bir iş çıkar sattı. Borgen de başka sinan kılık sattı.
Mana mesela, mana şu ağzı kurasıyla, mana şu simitlerimizde satılmıyor. Bunun narxini hech bilmayman. Ona bola bu tug'di yaqin, to'g'rimi? Bu bolasi. Mana bolasi o'rtoqlar. Bolasi men shu. Bu O'zbekistonda kelib tug'ilgan onani brilliant deydi-yu, onani qonidagi tug'ilgan sortidan. Mana onaga onasiga o'xshab tur birchi. Narxini hech bilmayman. 25 ming. 25 ming kam bormi? Shu 25 ming na ertaga klient kelib so'rasa nima bo'ladi? O'yin bo'lmaydimi? 28 kam bor, 29 deb. Bizda-chi, mana shu molni tanib qolsa bo'ldi. Bu boshqa filmlarga o'xshab videoda boshqa kelgandan keyin boshqa narsa aytish yo'q. Men qaytinglar orqaga, men yotgan mana sotilgan sigirlarni ko'ringlar, sementlar. Men shularni ham olgan odam. Nima bo'ldi? Ayting o'zingiz, xudoligingiz ayting, ani. 2 3 ta firmaga borgan ekan. Endi masalan 23 24 deb chiqarganda, borgandan keyin 27 28 narx qo'yib olibdi-da. Bizga keldi mana. Eng sifatlisi ekan deb tanlab oldi 15 tasini 26.5. 15 kun vaqt berish sharti bilan. Tekinga rozi rizoliman. Barakadan keyin. Barakadan keyin kunini yetishdi. Men barakada qaytmayman-da do'ranaga. O'zlari mana mollar yoqqan uchun yana 20 taga kuzda mana hozir 15 tasini olib kutib ishini yo'lga qo'yib olib. Kuzga yana 20 taga zakaz berdi. Mana shu xuddi mana shunaqalardan abstraktlarni yig'ib berasiz. Mana o'rtoqlar qoni ham kelib doktorlarni yetishtilarini tekshirib qonlarigacha homilasigacha tekshira oladilar 8 oylikdan o'tgan 100%. Ostini solib turibdi 3-9 ishi boshlagan. Agar mana bu u mana turibdi ola bo'ladi. Ularda ishga tushadi-da, 2 oy 3 oy kutish yo'q. Keyin olib boradi, tug'adi, tars bosadi. O'zi ketguncha ham toza qonli. Mana bunisi mana bu ham boshqa narsa. UZD ochilgan nomer ziragini alishtirishgan. Nimagaki mana fermer mana ko'rasizlar mana qulog'ida teshigi bor. Chetdan kelgan qulog'idagi ziragini olib qo'yib, o'zini dokumentiga mana o'zi. Chunki bir xil fermerlarda 10 mingta, 15 mingta moli bor-da, ularga o'zi asobiy uradi o'zinikini. Shunaqa. Shuna qaysar fermer akalarimiz ham bor. O'rtoqlar, kelinglar, qattan sigir olishlardan qat'iy nazar, yedi ishsiz tanishoni sog'lig'ini sinab olishlardan tavsiya beramiz. Narxiga turamiz. Etilgan narxdan qo'shib etilmaydi, lekin eslatib o'tamiz, ancha yumshoq beramiz. Baraka topdim degan so'zingizlarni eshitib bizga nasib qilsa, xonadoningizda mana shunday sigirlar to'lib tursa, hech kam bo'lmaydi. Kanalimizga yoqgan bo'lsangiz, podpisasi tugmachasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, o'rtoqlar. Xudo xolasa, bir yilga ming bersin, daromadingizga Allohim fayzi barakani aramasin. Mana qarsillatib zo'r zo'r topib yuringlar. Chet davlatda ko'rib turgan aka-ukalarimiz ham o'rtoqlar kam bo'lmanglar. Esonaman, sog'-salomat O'zbekistonimizga qaytib kelish sizlarga nasib qilsin, yuzingiz yorug' bo'lsin. Sizlardan bitta so'raydiganimiz, bitta like bilan kommentariyada o'z fikringizni qoldiringlar. Shu fermani ertaga bitta sigirni bir kunlik ozuqasini ham olib ko'rsatamiz. Xohlasa keyiniga qancha yem, nima, qanaqa rasxod, sementallikka, addeni, galishtinlikka, addeni imkon qadar shu 2 kun ichida obzorini zo'r qilib chiqarib beramiz. Sizlar bilan Chorahouse kanalida admin Odiljon Orif o'zim bo'laman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sigirlardan ma'lumot olishingiz uchun 93-lik bilan 002 57 57 raqami, o'zimni nomerim 88-lik bilan 657 57 57 raqamiga aloqaga chiqib bemalol telefonda gaplashishlar mumkin. O'rtoqlar, shu fermaga biz ish faoliyatimizni boshlaganimizda kirganmiz. Bizga xizmat haqimizni tekin, oylikni xo'jayin taraf beradi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Yaxshilik bilan uchrashish hammamizga nasib qilsin. Sog' bo'linglar.